Abu Dabida biz reyslar qoldirilgan, ko'pchilikniki O'zbekistonga kirish reyslari hammasi to'xtatilibdi. Qachonga uchishimiz noma'lum. Ko'pchilikni ushlab turibdi hozir bu yerda. Reyslarni bekor qilgan. Yo'lga chiqishdan oldin maslahat qilib keyin chiqinglar. Abu Dabi aeroporti Wizz Air kompaniya odamlar tushibdi. Bugun mana 14-sanada tushishimiz kerak edi. 4 kunga cho'zilib ketdi. Hozircha 4 kun. Voy, yana qo'nmadi. Cho'ta nimadir bo'ldi. Boyadan beri qaravamiz. Toshkentdan Bishkekka uchgan samolyot shunda aylanib kelyapti, qo'nmay yana chiqib ketyapti. Bu yoqdan biz qarab o'tiribmiz. Uchi 4 marta, 5 marta aylandi.